Assalomu alaykum hurmatli vohadoshlar, yurtdoshlar, bizning obunachilar. Endi bu yog'i sezon boshlanyapti. Hamma Rossiyaga o'sha avtobus xizmatlariga qiziqish bildirishmoqda. Arzon qulay narxlarda avtobus xizmatini taklif qilamiz. Buxorolik Furqat akamizdan chiroyli narxlar qilib beriladi. Moskva va Moskvaning atrofidagi boshqa shaharlarga promoy avtobus reyslari. Yo'llarda persatka bo'lmaydi, hech qanaqa muammo bo'lmaydi, bunaqa alishishlar yo'q. Promoy Furqat akamiz o'zlari olib ketadi. Ekranda nomerlar, videoni ko'ringlar, batafsil ma'lumotlar berilgan. Assalomu alaykum. Aziz vatandoshlar, mana do'stlar. Buxorodan, Samarqanddan Moskvaga, Navoiydan Moskvaga, Qarshidan Moskvaga ikkita avtobusimiz ketadi, aziz vatandoshlar. Kimga interesni bo'lsa, ekraningizga nomerlarni qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Video akamizning nomerlarini ekraningizga qo'yamiz, aziz vatandoshlar. Ana, bu avtobusimizdan turgan, ikkinchi oq avtobusimizdan turgan. Xudo xolasa 5-chi va 8-chilarga 11 aprellarga reyslarimiz birin-ketin amalga oshiriladi, do'stlar. Birin-ketin amalga oshiriladi. Mana bu avtobusimiz ham, Moskvaga ketyapti, do'stlar. Bizning yo'nalishlarimiz Samarqand, Moskva, Qarshi, Moskva, Navoiy, Moskva, Xorazm, Moskva, Buxoro, Moskva, Qoraqalpoq, Moskva yo'nalishlari bo'yicha. Aziz vatandoshlar, mana shu avtobusimiz qatnaydi. Toshkentni odamlarni ham olib ketamiz. Voha, Vodiy taraflarini ham odamlarni olib ketaveramiz. Farqi yo'q, aziz vatandoshlar. Ekraningizga nomerlarni qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ikki avtobusimiz ham komfort avtobuslarimiz. Televizor va zaryadchilik ustroystvolari bari hammayog'i bor. Komfort avtobusimiz ana jondoruz, shu yerda yuribdilar, jondoruz. Aziz vatandoshlar, mana shu avtobusimiz ketadi. Ekraningizga nomerlarni qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.